ber. Mana aziz fuqarolar, strogada yuradigan ustalar mana. Mana olib ketyapmiz Eskishehirda, O'zbekistonning qoq yuragida. Hokimiyat yonida mana. 14lik Almaturam, bu yog'i Rossiyskiy, bu yog'i. Biz polvon ukamiz bor, hozir baqvat o'zini bir bilaklarida kuchlarini ko'rsatib yuboradi hozir. U Bahodir to'ldidan bitta chiqqan xolos yagona. Keyin bitta akasi bor Isroil aka. Ikkovi sindiradi xolos uni. Hech kim sindira olmaydi boshqa. Qani, Bahodirjon. Yaxshilab. Yaxshilab sindiring Bahodirjon. Oyoqda sindirsam ham bo'ladi. Yo'q, kalta. Faqat qo'lda. Faqat tizzadan. Tizza bilan urib bir qarich sindirib bering qani polvon. Qani polvon o'z xunalaringizni ko'rsating. Mallatdes. Ha, polvon. Polvon bola baladiz. Polvon sindir. Baladiz. Endi qolsin. Endi bo'ldi. Bo'ldi mana endi. Qani o'zimni shogirdim mana. Xo'p, mana men bratanim. Isroil akamni ko'rasan mana talantini. 5 yillik ijod namunalaridan namoyish qilmoqda sizlarga mana. U baqala qo'shib bunaqa sekin sindirmayman, o'ta tezman. Aborot ham tez. Bittadan ikkitadan. Qani? Yalloh degan bilagini ol kuchingni. Ko'rsat. Ko'rsat. Ko'rsat.